بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz jamoat, muhtaram otaxonlar, aka-ukalar, yana siz bilan bizni bugungi kechaga muvofiq qilgan Allohga shukronalar aytamiz. Bizlarga bugunlik hayotni ato qilgan Alloh subhanahu va taologa shukronalar aytamiz. Ilohim bugungi qilgan ibodatlarimiz qabul, gunohlarimiz mag'fur bo'lsin. Avval bir narsani so'ramoqchiman. Kimni hozirgi kunda otasi hayot bo'lsa bir qo'llarini ko'tarsinlar. Alhamdulillah. Shuncha baxtli odam bor ekan. Hozir otasi yo'qlar qo'lini ko'tarsin degani xijolat bo'ldi. Lekin men bugun qo'llarini ko'tarib otasi bormi deb so'raganlarimga aytmoqchiman. Azizlar, otaning haqqi, otaning mehri onanikidan kam emas. Buni ota bo'lganda bilasiz ekan. Bolangiz bemor bo'lganda sezasiz ekan. Bolalaringiz ochlikdan bir oz qiynalganda otangizni eslaysiz ekan. Ota bo'lishlik og'ir mashaqqat ekanini inson ota bo'lganda biladi. Bu yerda o'tirgan otalar o'tiribsiz. Ham otasi borlar, ham o'zi otalar. Ko'nglingizni ko'tarish uchun bir hadis aytaman. Rasulimiz alayhi salatu vassalam ota haqida bir ajib hadis aytgan ekanlar. Al-validu, ota dedilar. Absatu abvabil jannah. Jannatning eshiklarining o'rtadagi eshigi dedilar. Jannatda eng oliy darajadagi eshik avsat o'rtasi. Otani mana shu o'rta eshikka qiyoslayaptilar payg'ambarimiz alayhisalom. Aytdilarki, xohlasang uni ochib kirib ol, xohlasang zoya qil, ya'ni yuzingga qarshi yopib ol. Otangiz bormi deganda ko'targan qo'llaringiz bilan o'sha jannat darvozasini ochib oling. Ota shunday ulug' zot ekan azizlar. Bolasi uchun jonini berar ekan. Men buni aytishligimga sabab Jabir ibn Abdulloh degan bir sahobadan rivoyat qilingan bir hadis bor. Hadis sahih. Ammo qissalarini ba'zilar u hadisga taalluqli emas deganlari bor, lekin bir ajib qissa bilan keltirilgan. Payg'ambarimiz alayhisalom davrlarida rivoyat qilyaptilar. Jabir radhiyallohu anhu bir yigit otasidan shikoyat qilib Rasulimiz alayhisalomning oldilariga bordilar. Shikoyatini qarang, aytdilarki, kelgan yigit, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, otam meni topib kelgan hamma molimni ishlatib yuboryapti" dedi. Butun moli dunyoyimni ishlatib yuboryapti. Bunga haqqi bormi dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, "Otangni chaqirib kel." Borib otasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqiryapti deganlarida ota bechora bildiki, uni haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shikoyat qilibdi. Endi bir tasavvur qiling-ya. Butun dunyolarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar alayhisalomga o'z o'g'li bo'lib otasini ustidan shikoyat qilishlik. Qanchalik darajada og'ir ota uchun. Otasi o'g'liga, "Sen ketaver, men orqangdan boraman" dedi-da, orqasidan ketyapti. O'zlari shoir, tabiat inson bo'lgan ekanlar. Bolasini orqasidan ketayotib, ichida bolasidan shu darajada ranjiganidan o'g'lidan ranjib bir she'r yozib yoribdi. She'rni tiliga ham chiqarmagan, baribir bolasini ehtiyot qilib. Faqat dilidan o'tkazibdi, qalbidan o'tkazibdi. Ayni shu paytda Jabroil alayhisalom payg'ambarimiz alayhisalomga tushib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sizga Alloh taolo salom aytadi. Hozir siz oldingizga bir mo'ysafid odam kelyapti. Shunga ayting, sen ichingda kelgan ammo tilingga chiqarmagan narsani aytib ber" deb so'raysiz dedilar. Haligi odam keldi, o'g'li turibdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam undan, "O'g'lingni shikoyat qilyapti, butun moli topgan pullarini, dunyosini ishlatib yuborasan ekan-a" dedi. Ota aytdiki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, o'g'limdan so'rangchi, birortasini o'zimga ishlatdim" dedi. "Ishlatgan bo'lsam opa singlisiga, amma xolasiga ishlatdim" dedi.
Bu gapni gapirayotib Rasululloh sallam ey dedi, dedi laqchada, ya'ni da dedi, to'xta dedilar. Qo'y buni dedilar. Qo'y bu gaplarni. Sen hozir kelayotganingda ichingda aytib tilingga chiqarmagan bir narsa bor ekan, shuni aytib ber dedi. Haligi ota hayron qoldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yana bir karra iymon keltirib, siz haqiqiy Rasululloh ekansiz. Axir buni men tilimga ham keltirmadim, qalbimdan o'tdi. Qayerdan bildingiz? Menga bildirildi. O'sha ichingdan o'tgan narsani aytib ber deganda, haligi odam she'r o'qib berdi. She'rni qarang. G'adawtuka mavludan va ailtuka yafi'an. Boqdim seni jon bolam, qalbim sururga to'lib. Quvonchga to'ldi olam, ulg'ayding yigit bo'lib. Bo'ldim kechalar bedor, senga yetganda alam. Tanda qolmadi mador, yetdi ko'klarga nolam. Go'yo edim men bemor, boshga yog'ilib toshlar. Qalbimga to'ldi ozor, ko'zdan to'kildi yoshlar. Firoq meni qo'rqitdi, chang solib senga o'lim. Dardlar meni yiqitdi, ming titroq tutdi qo'lim. O'sting bo'lib alp o'g'lon, kamolga yetib asta. So'zlaringdan yurak qon, bo'ldim-ku bolam xasta. Qilding menga qo'pollik, qalbimga berib ozor. Ko'zlarimga boqding tik, mahzunlik bo'ldi hazor. Otamanmi, o'g'ilmi, bo'lib qoldim men hayron. G'amga to'ldirding dilni, yurakni qilib vayron. Aqli yo'q, nodon deding, shuni sendan ko'rganim. Kuchsiz bir ojiz deding, ustimdan kuldi g'anim. Netay menga dilbandsan, qilgum senga yaxshilik. Axir menga farzandsan, yuz burmayman dushmandek. Mana shu she'rni o'qib berdilar. Payg'ambarimiz alayhisalom yig'ladilar. Haligi yigitni shundoq ushladida Rasulimiz alayhisalom anta va maluka li abik dedi. Mana shu hadis sahih hadis azizlar. Anta va maluka li abik, sen ham moli dunyoing ham otang uchun dedi. Otangniki, sen ham moli dunyoing ham dedi. Hamma narsang otang uchun, shuni bilib qo'y dedi. Bizi hamma borligimiz ota uchun azizlar. Yoshlar o'tiribsiz. Sizni boqishlik uchun otangiz ne kuylarga tushganini yana aytaman, ota bo'lib bir bolangizni boqqanda bilasiz. Ota g'animat ekan azizlar. Otalarimiz o'tib ketdi qanchalar. Hozir topolmayapti. Qancha davlati bor insonlar bor. Qancha puli dunyosi bor. Yig'lab yuribdilar otasini topolmasdan suratiga qarab. Ammo bugun otasi borlar qachon otani oxirgi marta ziyorat qilganini unutdilar. Azizlar, ona qalbi musaffo, ona ajib. Ona yaxshi ko'rishini bildiradi bolasiga. O'padi, peshonasidan silaydi, erkalatadi. Ammo otamiz ekanda biz ba'zan qahri qattiqqa o'xshab turar ekan u, ammo lekin onadan kam yaxshi ko'rmas ekan. Mana oldimga bir ota kelib aytibdi, domla, bolamni buyragi yo'q. Kasal, buyrak olish kerak, almashtirish kerak. Donorga pulim yo'q. Men o'zimni bermoqchiman buyragimni. Ammo doktorlar siz jarrohlikdan chiqmaysiz. O'g'lingizga buyrakni olib beramiz, ammo siz turmaysiz deyapti. Kasalingiz og'ir, o'zingiz ko'tara olmaysiz amaliyot. Lekin men roziman. O'g'lim yashasinda men buyragimni o'g'limga bersam, sizni oldingizga kelganim men o'z joniga qasd qilgan bo'lib qolmaymanmi u dunyoda deyapti. O'limni o'ylamayapti azizlar. Allohning huzurida gunohkor bo'lib qolmaymanmi? Ammo aslo o'limdan qo'rqmayman. Mana shu bolam yashasin. Men yig'ladim azizlar, javob topa olmadim. Men aytdim, o'zini o'zi o'ldirgan bo'lib qoladi desam, bolasi turibdi. Yo'q deya olishdi ham, ha deyishdi ham bilmadim. Faqat yig'lab haqqiga duo qildimda,
balkim yoshroq boshqasini toping, o'zingizni ehtiyot qiling degan gapdan u yog'iga o'tolmadim. O'sha kundan beri ichimda shu g'alayon yuribdi. Nahot otalar shunchalik bo'ladi? Shunchalik bo'ladi ota bolasi uchun jonini ham beradi degani shular ekanda. Ammo afsuski hozir ko'p yoshlar mana shu g'animat otani qadriga yetmayapti. Ish bilan ovora bo'lib ziyoratidan ham uzoqlashib qolyapmiz. Ayniqsa boshqa viloyatda yashaydi, boshqa joylarda yashaydi. Telefon qilib, "A, bolam yaxshimisan?" deb qo'yganidan keyin bilingki, otangiz o'sha kuni uxlamaydi. Uxlamaydi sizni sog'inib. Ukam o'tiribdi yonlarida, akam o'tiribdi deysiz. Lekin har gulning hidi bor. Ota hamma bolasini sog'inadi. Boring birodar otangizni oldiga. Yuzlariga qarang, ajin tushgan. Sochlariga qarang, oq oralagan. Ertaga u dunyoda otamiz biz uchun o'zini fido qilganligini aytganda xijolat bo'lib qolmaylik. Bizni boqamiz deb shuncha holatga keldi deb. Shuning uchun hozir g'animat azizlarim. Biz topolmayapmiz otamizni. İçimizde otasi o'tganlar o'tiribdi yig'lab. Hozir bo'lganda edi qo'llarini o'pardim deyapti. Yuzlarini silab qo'yar edim. Otam meni deb qaddi bukilgan edi. Otam meni deb sochlari oqargan edi. Men o'zim endi ota bo'lib buni bilyapman deb o'tiribmiz azizlarim. Bugun otasi hayotlar. Bugun uyida jannat darvozasi borlar. U darvozadan kiring. Kirib oling u darvozadan. Ertaga topolmay qolasiz. Alloh azza va jalla o'tgan otalarimizni rahmat qilsin. Hayot bo'lib turganlarni salomat qilsin. Bugun bu yerda qancha darvozalar turibdi ekan, jannat darvozalari. Azizlarim, siz otalar hammalaringiz jannatning o'rta darvozasisiz. Mana shu maqomga rozi bo'lib ota bo'ldingiz. Farzandlaringiz bu darvozani ochib kirib olsin. Dunyoda eng katta baxt ya Rabbi, otani qo'lini ushlab Ka'ba oldida duosini olish. Alloh bugun otam bor deb qo'lini ko'targan mana shu qo'llar Ka'bada otasini ushlasin. Bugun otam bor deb xursand bo'lgan mana shu yigitlarimiz Arofatda otalarining duosini olsin. Bugun otam bo'lganda xizmat qilardim degan azizlarimiz Arofatda otamizni haqqiga duo qilish nasib qilsin. Farzandlarimiz bizni rozi qiladigan farzandlardan bo'lsin.